Salom do'stlar, sizlar bilan men Artifact Play. Bugun biza mana shu kamera degan bitta qishloqda yashab qolamiz. Qani, ketdik. Men birinchi mana sozlamalardan buni tuzatib olaman. Qani, ketdim bo'lmasam. Mana bu tovuqcha nima qilib yuribdi bu yerda? Bitta o'zi. Ota-onasi qani buni? Hayronsan-da, bolalar. Mana shu ko'chalarga ona bolasini tashlab ketaveradi. Men hozir temirchini yoki kampirni to'yga borib olaman. Men eshikdan yuraman, yuraman. Eshikka kiramanda. O, bitta shlem. Uchta non, bitta anaqa. Ikkita oltin bu yerda. От души rahmat. Almashtirib kiya olaveraymi? Ha, bo'ldi. Ana, endi buni olaman. Endi ikkita cho'p keragida aynan mana shunaqa qilsa ham cho'p beradi, do'stlar. Bundan bermadi. Bundan ham bergan yo'q. Bundan bitta berdi, 5 ta bo'ldi уже. Buni bu yerda anaqa tayoqcha beradigan narsalar ko'p ekan. Bo'ldi, yana bitta berdi, 7 ta bo'ldi уже. Yana berdi. Yana berdi. Ha, qizil tuproq. Ya, bundan bergan yo'q. Bundan ham bergan yo'q. Bundan ham bergan yo'q. Bo'ldi, do'stlar. Mana shu 10 ta tayoqcha yetadi. Mana shu qizarib yuraveramiz. Mana shu qarab yuraveramiz. Anadan daraxt chopib bu yoqqa olib kelamiz. Do'stlar, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Yaqinda biz ko'pchilik odam do'stlar obuna ko'ryapti-yu, obuna bo'lib qo'ymayapti. Shuni do'stlar obuna bo'lib qo'yinglar. Iltimos. Mana shundan bitta anaga solamiz, verstak, keyin qilich narsalar. Tushib ketmabdi. Qani yana boshqatdan chiqib olamiz va verstak yasamaymiz. Anoda ham bor. Kilka yasab toshlardan qilib boshlaymiz. Bir pasda ochqapman. Ovqatimni yeb olaman. 5 ta bo'ldi, 6 ta bo'ldi уже. Juda ham shirin ekan. Bitta qoldi. Men ko'p yeyordim. Уже 2 ta yeyordim men. Bo'ldi, endi naryoqdan kilka verstak yasab bo'ldi. Verstak olib yasab. Tabii to'rt burchak ekan. Bundoq qilsa bo'ldi. Endi qaysi yerda bordi verstak? Bu yerda jitillar yo'qmi? Bu yerda jitillar qani? Qayerga ketdi ekan u jitillar? Yana qanaqa video olaylik? Shuni kommentariyaga yozib keting do'stlar. Bunday yasamayman. Bundan qilich yasayman bitta. Bo'ldi. Endi bitta sandiq. Yana yasaymiz. Kilka. Yana bu qilich yana keyin verstak. Bitta verstak yasab olaman. Yana sandiq cho'pakdan yana bitta. Endi bolta yasamovdim. Bunaqa ham yasamaganman. Bo'ldi do'stlar. Bo'ldi. Masala hal. Bo'ldi, endi o'zimizni uyga boramiz kampotda. O'zimniki qilib olaman endi u yerda. Mana bu g'alati ekan do'stlar. Furaga o'xshab qoldi do'stlar, qaranglar. Meni anavi borku, mana bunaqa. Qani do'stlar, qarang. Furaga o'xshab qolmabdimi? Kommentariya yozib keting do'stlar. Uraman. Bu yoqqa kel, bu yoqqa kel, qani. Bo'ldi, nima berdi? 3 ta steak. Bularni pishirib olsam, xuddi qo'chib ketmayin. Ularni pishirib olsam bo'ladi. Men bitta qilaman va bu yerga qo'yib chiqaman. Sal xunukroq bo'ldi-yu, ha, mayli. Mana lava ham boshqacha turibdi-da. Do'stlar, yana qanaqa video oling, shuni kommentariyaga yozib keting. Buni steakni pishirganim ma'qul edi. Sondig'ini birlashtirib qilishim kerak. Mana bo'ldi. Endi kilka, qilich, buni olsam bo'ldi. Buni buni ham. Buni bu yerga qo'yib qo'yaman. Va verstak buni qo'yamiz. Bunaqa yasaganda bo'lardi-yu. Mayli, qayiqcha yasab o'sha yoqlarni aylanib yurar edim. Bu yoqlarda qo'y ham yo'q ekan. Ha, bo'ldi, qo'y topdim. Buni o'ldiramiz. Bu yoqqa kel, qo'y. Bu yoqqa kel. Mana o'ldirdim. Yana qaysi ota bor ekan? Kunga botar ham bor ekan, ya'ni anog'ida ikkita qo'y bor ekan. Shuni olib kelaman. Kunga botar, kunduz ham bor ekan. Kunga botar deymiz. Bu yoqqa kel, qo'y, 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 qo'y. 2 marta ursa bo'ldi, yiqiladi, o'ladi. Bu yoqqa kel. Do'stlar, sizlarga ham qiziq, bu yerda nimaga jetillar yo'q? Qayerga ketgan bu jetillar? Bu molni ham o'ldiramiz. Joniga qasd qilamiz bu molni ham. Qilichda ham joni tugab qolay debdi. Bu yerda kartoshka ham bor ekan. 3 ta kartoshkadan nechta tushdi? Qani ko'raylikchi. Bitta aynimagan. Mana shuni otib tashlaymiz hozir. Kerak emas bizga bu. Yo'qadi. Do'stlar, nima qilishdi? Borasari ana shu kamayib ketdi. Bo'ldi do'stlar, tugadi. Bunaqalarni ham ko'ylasa ketarkan, ishlatmasam bo'larkan u do'stlar. Do'stlar, kommentariya yozib keting. Yana qaysi qishloqlarni qilayin? Endi kecham bo'lyapti. Men tezroq uyga borib uxlayman. Sal bemazaroq ekan u bo'ladi. Mana buni zombiga o'xshatdim meni, jital zombiga. Uzoqdan. Do'stlar, tamamidan yasayman. Mana bo'ldi. Endi divanni qo'yib uxlayman. Do'stlar, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Mana turdim. Endi mana bu yerda buzaman. Mana buzib ham oldim. Buni divanni bu yoqqa qo'yaman. Bo'ldi, namoz keldi. Buni bu yoqqa qo'yaman. Buni ham buni qo'ymayman. Bu unga pishirib olay. Bitta yetmaydi aytgancha. Ko'proq qilishim kerak. Mana pechka bu yerda. Mana bo'ldi. Endi do'stlar, xayr. Bo'pti do'stlar, men buni pishirib olaman va ikkinchi qismda pishirib yeb olaman. Bo'pti do'stlar. Xayr.